Olaman deb yaqinlashtirib. Arqayim. Ahad shogirdi. Ikkovi ketadi. Ikkovi. Mana bu yerdan tushib kelayotgan asosiy kabel kelyapti mana. Asosiy kabeldan chiqib mana rezitkaga kelyapti. Uni rezitkaniki. Rezitka, rezitkadan chiqib lampochkalarga ketyapti. Tepadagi mana lampochkaga ketyapti. Lampochkaga. Lampochkaga ketyapti. Ha, yerdan chiqib mana bunday borib, hali shitga kelyapti, ana shitga. Ana shitga. Bu yoq. Mana tashqari. Baniyadan galogenlarniki qo'shiladi. Ana galogenlarniki. Galogendan keyin mana bu yerga kelyapti ana. Bu yoqqa mana. Ana to'da bo'ladi. Bundan tepaga boradi. To'rt, uchta kabel nimaga ketadi? Patologniki. Ha, ikkita kirib ketgani, bittasi rezetka включатель, bittasi qoshtayniki. Bittasi bundan ketadi ila. Bundan asosiy главный kabel, mana главный kabel borib, mana shitga kirdi. Shitga bitta главный kabel u yoqdan keldi ila. Главный kabel keldi. Keyin podvalga tushib, podvaldan ha, u yoqqa borib, podval tagiga kiradi. Ha, oxiridan borib. Ha. Bu yoqqa kel. Mana u yoqdan kelyapti, mana kiyib, mana bunday, mana tagi bilan, mana tagi bilan mana bu yerga keldi. Ana. Включатель rezitkaga tashqariga chiqarilishi mumkin. Mana bu ayvonniki. Mana bu включатель lampochkaniki. Potolokka chiqib ketadi ila ikkitasi, bitta главный. Mana главный ketyapti. Главный ketadi, главный kelib mana bu yoqda asta mana shitga tushyapti mana. Shitdan bitta chiqib ichkariga ketadi. Yana bitta chiqib ichkariga ketadi. Ichkariga ketadi. Mana bu yoqqa, mana bu yerdan главный kabel kirib mana bu yoqqa qarab ketyapti mana to'rga, bitta rezitkaga. Mana bitta rezitkaga. Mana rezitkaga borib, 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 borib 8-g'isht ustidan mana uyda to'rdagi rezitkaga keldi. Rezitkadan asta teparoqqa burilib, tepadan mana bu yerga televizor tagiga keldi mana. Televizor tagiga mana. Iziga qaytamiz mana. Iziga qaytib kelamiz. Iziga qaytib yana boya kelgan joyimiz mana kirib kelayotgan главный joy. Endi главныйdan bitta patologni kabelini oldiga kelyapti. Galogen lyustralarki, lyustradan chiqib tepaga mana to'rtta kabel chiqib ketyapti mana. To'rtta, ikkitasi qandilniki, ikkitasi nimaniki. Endi yana mana bu yerdan bitta kirib kelyapti. Bu yerdan asosiydan olaylik. Mana bu yerdan bitta kelib, mana bu yerdan bitta keladi, kelib, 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 mana shu pastdagi, eng pastdagi kabeldan kiryapti. Eng pastdagi kabeldan asosiy kirib, uyni ichidagi ulanyapti. Uyni ichidagi ulanyapti mana. Uyni ichidagidan mana ketib bu yoqqa pastdagiga kelib ulanyapti mana. Ikkinchi rezitka. Ikkinchi rezitkadan tepadagi rezitkaga mana. Mana tepadagi rezitkadan ketyapti, ketyapti. Tepadagi rezitkadan ketyapti. Ketyapti, ketyapti, ketyapti. Tepadagi rezitkadan ham bu yoqdan kelib. Mana bu oxiri to'rdagi резидка keldi. Yana izidan qaytib ketaveramiz. Izidan qaytib, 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 qaytib kelaveramiz. Endi shoshmang. Konditsioner eshitdingizmi? Endi konditsionerni kabeli. Eng tepadagi kabel konditsionerni kabeli qaytib turgan. Konditsionerniki ketyapti mana. Konditsionerniki ketib ketib devordan ichkariga kiryapti. Щит tomonga qarab o'tyapti ayvonchaga. Burchakdan. Burchakdan o'tyapti. Ohay, ana. Eng pastdagi kabel burchakdan o'tib kelib, o'tib kelyapti-da, mana щит ga kelyapti ana. Щит ga. Naridan burchakdan щит ga bitta kabel kelyapti asosiy. Eng tepadagisi esa баня tarafga o'tib ketyapti ana. Баня ga. Ana bu yerdan щит dan yana bitta kabel chiqyapti. To'rga boryapti, to'rdagi. To'rga. To'rga. Mana qo'y. To'rga. Hozircha bu yerga ikkita kabel kam. Hozir uchovi bittasi. Mana bittasi временка tomonga ketadi. Ikkinchisi баня tomonga ketadi. Uchinchisi mehmonxonaga ketadi. Mana. Bu yoqqa kiradi, прямо o'tib ketgan. Bittasi qaytib darvozaxonani usti bilan u yoqqa ketgan. U yoqdan Keyin mana maktabga bo'lgan. Keyin Mana shu yerdan kirib ketyapti. Tomni ustidan ketadi mehmonxona. Mehmonxonaniki tomni ustidan ketadi. Mana endi bu uyniki. Mana bu временка niki. Kichkina uyda to'ridan dashinari qilib o'tib ketaveradi. Ana endi mana bu. Mana bu tomni darvozaxonani kabeli uyni ichidan o'tib ketgan. Darvozaxonani kabeli. Mana bu 1, 2, 3, 4 ta kabel. 4 ta kabel. Bittasi главный kabel, bitta nariyoqdan tashqaridan ichkariga резидка chiqyapti. Mana bu основной kabel, mana bu Aristonning kabeli tagidagi.